Shu darvozani 500 ming so'mdan beraveramiz. 630 ming so'mdan beraveramiz. 630 ming so'mdan. Qilmaymiz, xudo xohlasa yangi darvoza hech qayerga o'mlamagan. Qizi bola, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli obunachilar, yana sizlar bilan g'oyibona ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Xudo xohlasa yana darvozalarimiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Kimgadir manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Darvozalarimiz, har bitta darvozamiz, shu yerda ko'rsatib o'tgan darvozalarimizda albatta hammasidan 10% скидка sini qilib beraman. Xudo xohlasa kimdir размер ga tushib qolsa, shu joyda o'zidagi darvozalarni olib borib ham o'rnatib beraveraman. Agar размер ingizga tushmaydigan bo'lsa, заказ ga ham qilib beraveramiz, xudo xohlasa, chiroyli narxlarda. Do'stlar, bizni kuzatishda davom eting. Подписка tugmachasini bosmaganlar подписка tugmachasini bosib qo'yasizlar, obuna bo'lmaganlar layk tugmachasini bosmaganlar layk tugmachasini bosib qo'yasizlar. Xudo xohlasa muntazam ish jarayonlarini kuzatib borasizlar. Xo'p, darvozalarimiz haqida qisqacha ma'lumot berishni boshladik. Do'stlar, xo'p, ko'rishlaring mumkin. Dubay fason печать darvozamiz, ko'rishlaring mumkin. Darvozamiz полный vibraga o'tirgan. Коробка miz 8 ga 6 profildan 1,5 стенка dan bo'lgan. Полный vibraga o'tirgan. Лист lar 1.3 variantda. Bu joylarga полный нержавейка da jilov berilgan, ko'rishlaring mumkin. Darvozamiz va soplari ham o'ziga yarashgan нержавейка li qilib qo'yganmiz. O'ta full variantda, xudo xohlasa, kimga kerak bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. Taglarimiz shu швеллер da bo'lgan. Hop. Darvozamizni eniga 3 metr, bo'yiga 3.20. 3 metrga 3.20. Kimni joyiga tushib qoladigan bo'lsa, darvozamizni 630 ming so'mdan beraveramiz. 630 ming so'mdan. Asli 650 ming so'mdan darvozani 1 kvadrat metr 650 ming so'mdan. Nimaga 650 ming so'mdan? Videoni kuzatib tursalaring, keyingi darvozada ko'rsatib o'taman farqini. Tushundilar, xudo xohlasa. Darvozamiz лист lari 1.3 variantda, полный vibrali, profillar 1.3 da, yondorlar 1.5 стенка da. 3.20 ga 3.20 ga 3 3 bo'lgan darvozamiz. Kvadrat metri 630 ming so'mdan aloqa chiqaverasizlar. Xo'p, bu tomondan boshlab qo'ya qolamiz. Ko'rishlaring mumkin. Samarqand fason darvoza. Samarqand fason darvoza. Xo'p, yondorlarimiz o'nlik швеллер, taglari ham o'nlik швеллер da bo'lgan. Xo'p, to'qima profillar hammasi qalinda 1.7 стенка da bo'lgan. Лист larimiz полный 1.8 da, oldi шершовка lar 1.2 da, ikki qavatli variantda bo'lgan darvozamiz. Xo'p, ko'rishlaring mumkin. Наличка lari 25 sentdan наличка lari bor. Har bitta to'qima profillar hammasi 1.5 стенка dan foydalangan. Foydalanganmiz, ko'rishlaring mumkin. Darvozamizni kvadratga keladigan bo'lsak, darvozamizni shu Samarqand fasoni 1 kvadrat metr 1 million 100 ming so'mdan boshlab, 1 million 100 ming so'mdan boshlab 1 million 500 ming so'mgacha chiqadi фулл i. Фулл i deganda endi qarang. Orqa ham полный 1.8 yopamiz. Полный шумка bo'ladi. Hozir bu ikki qavat. Shu orqasi 1.8, oldi шершовка 1.2 bilan ikki qavat. Asli bir qavat hisoblanadi. Endi oldidagi ishlovlari bilan ikki qavat hisoblaymiz-da. Shu darvozamiz agar kimga tushib qoladigan bo'lsa, kimga tushib qoladigan bo'lsa 980 ming so'mdan berib yuboraman. Qarang, darvozani размер iga 3.35 ga 3.5 коробка ni o'zi. Общий kvadratga 3.70 ga 3.5 bo'ladi. И 3.70 ga 380 bo'lyapti. Shuni kvadratga tushasiz, 3.70 ga 380. 980 ming so'mdan berib yuboraman aksiyada. Bomba narxda. Xo'p. Заказ ga 1 million 100 ming so'mdan, 1 million 100 ming so'mdan. 1 million 500 ming so'mgacha materialiga qarab, xudo xohlasa kelishib, ag'ini gaplashib, aloqada xudo xohlasa chiroyli qilib beraveramiz. Xo'p. Keyingi darvozamizga keladigan bo'lsa, keyingi darvozamiz high-tech uslubda bo'lgan, ko'rishlaring mumkin. Ikki qavatli шумка li variantda bo'lgan. Yondorlarimiz 8 8 8 8 1.7 стенка da, profillarimiz ham hammasi 1.7 стенка da, лист lar 1.8 da, полный ikki qavatli variantda bo'lgan. Darvozamiz eniga 3.30, bo'yiga 3.5. 3.30 ga 3.5. Заказ ga qilayotganimiz shu darvozamizni 1 million 200 ming so'mdan, 1 million 200 ming so'mdan 1 million 500 ming so'mgacha заказ ga qilayotgan shu darvozamizni kimga ma'qul keladigan bo'lsa, 1 million 100 ming so'mdan berib yuboraman darvozani. 100 ming kvadratdan 100 ming tushib beraman. 1 million 100 ming so'mdan. 3.30 ga 3.5 aloqa chiqaverasizlar. Xo'p, keyingisi mana sizlarga aytib o'tdim. Shu дубайский печать variantimiz. Штамповка darvoza, listlari 1.3, yondorlar 1.5 стенка, 6 ga to'rtlar 1.3 стенка da ko'rishlaring mumkin. Bu mana hozir boshida gapirib o'tdim, полный vibraga o'tirgan dedim. Bu без vibra bo'lgan, без vibra bo'lgan, ko'rishlaring mumkin darvozamizni. 3 ga 3.5 bo'lgan, tepa qismini сквозной qilganmiz. Xo'p, mana shu darvozamizni заказ ga 600 ming so'm qilyapmiz. Заказ ga 600 ming so'm. Agar нержавейка lar yo'q bo'ladigan bo'lsa 550 ming so'mdan, agar нержавейка lar bilan bo'ladigan bo'lsa 600 ming so'mdan. Bo'lsa sizlarga bo'lsa 10 ming so'mdan kim размер iga tushsa скидка qilib beraman. 590 ming so'mdan olib borib o'rnatib beraman. 590 ming so'mdan. 3 ga 3.5 bo'ladi. Размер imiz 3 ga 3.5. 590 ming so'm kim размер iga tushsa, olib borib установка qilib beraman. Xudo xohlasa aloqa chiqaverasizlar. O'sha narigisini aytib o'tdim, полный vibraga o'tirgan, bu vibraga o'tirmagan varianti. Tushundilaring deb o'ylayman. Xo'p, keyingisiga keladigan bo'lsak, do'stlar, keyingisi скромный variantda bo'lgan. Soqqali fason darvozamiz, ko'rishlaring mumkin. Qo'l mehnat, ручной работа darvoza. Yondorlarimiz profildan bo'lgan 1.7 стенка, to'qima profillar hammasi qalinda bo'lgan. Listlar 1.8 ikki qavatli variantda bo'lgan. Darvoza полный шумка holatda. Ko'rishlaring mumkin. Xo'p, bu joylarga o'sha нержавейка dan jilov berilgan. Agar нержавейка kerak emas desangiz, buni ham o'sha soqqali fason deyiladi. Buni ham har xil vibrlari bor. Telegramda aloqa chiqsang, zo'rlarni tashlab beramiz, xudo xohlasa. Darvozamiz kvadratga keladigan bo'lsak, darvozamiz 1 kvadrat metr 1 million 100 ming so'mdan 1 million 400 ming so'mgacha chiqadi puli. Hozir bu darvozamiz 3.5 ga 3.5, 3.5 ga 3.5 kimga tushib qoladigan bo'lsa, shu darvozamiz 980 ming so'mdan olib borib установка qilib beramiz vodiy bo'ylab. Boshqa viloyatga доставка si kelishi asosida. Vodiy bo'ylab xudo xohlasa olib borib установка sini qilib beraveramiz, ko'rishlaring mumkin. Bitta baho beraverasizlar. Xo'p, keyingisiga keladigan bo'lsa, keyingi darvozamiz штамповка печать darvoza. Uzoqroq kadr qiling, darvozani bitta ko'rishsin. O'zi turishi nima deydi darvozani turishi? Darvoza xudo xohlasa o'ta go'zal. Xo'p, yon стойка larimiz 8 ga 6, 8 ga 6. 1.5 стенка. Taglarimiz швеллер da, profil, to'qima profillarimiz 1.3 стенка da, listlar ham 1.3 стенка da bo'lgan. Краска larimiz shu devo краска bo'lgan. Garantiyasi qolgan darvozalarimizni ham aytib o'tmabman. Qo'l mehnatlarniki, xudo xohlasa 5 yilgacha garantiya, штамповка печать lar краска si 3 yilgacha garantiyasi bor. Xudo xohlasa undan ham ko'p xizmat qiladi. Undan ham ko'p xizmat qiladi, garantiyasi bor albatta. Bu soplarga e'tibor bering. Ajoyib qilib mana нержавейка larni yopishtirib, чётко qilib qo'yganmiz, ko'rishlaring mumkin. Tepa qismlarini сквозной qilganmiz, yopiq desangiz yopiq qilib beramiz. Xo'p, darvozamiz kvadratiga keladigan bo'lsak, darvozamiz 1 kvadrat metr 600 ming so'mdan, 600 ming so'mdan shu holatda kimdir размер iga tushib qolsa, olib borib установка ham qilib beramiz. Darvozamiz eniga. Xo'p, 3.40 по-моему, bo'yiga 3.30 atrofida adashmasam. Aniq esimda yo'q размер i. Xo'p, заказ ga ham o'sha 600 ming so'mdan qilib beraveramiz заказ ga ham. Kimdir размер ga tushsa, buni ham bonus qilib beraman 10 mingdan скидка, 590 ming so'mdan olib ketaverasizlar. Darvozani ko'ringlar. Xudo xohlasa buni ham o'sha шумка li qilsa bo'ladi, шумка li qilsa bo'ladi, buni ham ikki qavat qilsa bo'ladi. Misol uchun aloqa chiqishlari mumkin. Darvozani baquvvatroq qilaman deydigan bo'lsalar, buni profillari bor, bir profillarni 1.3 emas, 1.5 стенка qilib, yo bo'lmasam 1.7 стенка qiladigan bo'lsalar, yondorlarini швеллер qiladigan bo'lsalar, narx navosida albatta o'zgarish bo'ladi. Nimagaki profil bilan швеллер narxida ozgina разница bor. Shuning uchun kvadratda 50 ming, 100 ming so'm разница qiladi. Xudo xohlasa kelishtirib chiroyli narxlarda qilib beramiz, aloqa chiqaverasizlar. Xo'p, keyingi darvozamizga keladigan bo'lsak, keyingi darvozamiz ham bir ajoyib chiqqan. Ручной работа bir ko'rishlaring mumkin. O'ta go'zal chiqqan deb o'ylaymiz. Yoqsa, albatta layk tugmachasini bosib qo'yasizlar. Xo'p, darvozamizni yondor taglari полный швеллер da bo'lgan. Bu darvozamiz отдельный калитка li, mana kirishi отдельный калитка li o'ngda. Xo'p, darvozamizni размер iga kelsak, 3.67 ga 3.60 darvoza. Darvoza full variantda, ikki qavatli variantda bo'lgan. Profillar hammasi qalinda bo'lgan, полный шумка li bo'lgan. Bu joylarga mana нержавейка dan jilovni berganmiz. Rangida, misol uchun, rangi мокрый ekan deysalaring, rangini o'zgartirib beraveramiz. Rangini o'zgartirib, boshqa rangni заказ qiladigan bo'lsalaring. Lekin buni restavratsiya qilib remont qilmaymiz. Xudo xohlasa, yangi darvoza, hech qayerga o'ynamagan. Qizi bola, xudo xohlasa. Darvozamiz kvadratiga keladigan bo'lsak, darvozamiz 1 kvadrat metr 1 million 200 ming so'mdan 1 million 400 ming so'mgacha chiqadi. Xo'p, kim размер iga tushsa shu darvoza, buni ham aksiya qilib beraman. Darvozamiz asli 1 million 200 ming so'mdan. Kim размер ga tushadigan bo'lsa, 1 milliondan beraveraman. Ana sizlarga bo'lsa. Olib borib установка qilib beraman 1 million so'mdan. Ko'rishlari mumkin. 3.67 ga 3.60 darvozamiz размер i. Xo'p, keyingi darvozamiz 3.40 ga 3.5 darvozamiz, штамповка, печать. Bu ham, xudo xohlasa, bunga ham o'sha bir xil material ishlatganmiz. Nimaki reklamaga chiqarilgan, yondorlar 8 ga 6 1.5 стенка, taglarimiz швеллер da 6 ga 4 1.3 стенка da, listlar ham 1.3 стенка da. Bu joylarga нержавейка dan jilov berilgan, sarig'idan foydalanganmiz. Qora desangiz qora, sariq desangiz sariq. Tilloragidan qilib beraveramiz нержавейка ni. Bu заказ ga qarab, просто reklamaga chiqarilgan. Kimdir размер iga tushsa, buni ham o'sha full variantda aksiya qilib 590 ming so'mdan olib borib установка qilib beraveraman. 590 ming so'mdan. Darvozamiz kvadrati 600 ming so'mdan. 10 ming so'mdan скидка qilib beraman. Vodiy bo'ylab установка sini qilib beraman. Xudo xohlasa, замок larni ham toza замок larni qo'yib beraman. Aloqa chiqaverasizlar. Размер ingizga tushib qolsa, albatta. Xo'p, darvozani tepa qismlari shu сквозной qilganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Yondorlari Versace'larni qo'yganmiz. Darvozani ko'rib bitta baho beraverasizlar. Xo'p, keyingi darvozamizga keladigan bo'lsak, keyingi darvozamiz ham bitta yangilik. Darvoza ko'rishlari mumkin. Bu ham o'ta chiroyli chiqqan. Darvozani bitta e'tibor bersalaring, mana полный 2-2 profildan foydalanib, listlarimiz полный 2-2 ga o'tirgan. Darvozani taglari швеллер, yondorlari 8 ga 6. Profilda 3 ga 3.5 bo'lgan darvoza, 3 ga 3.5 bo'lgan darvoza. Bu ham aksiyaga tushgan darvozamiz. Kimdir размер iga tushib qolsa, 3 ga 3.5 shu darvozani 500 ming so'mdan beraveramiz. 500 ming so'mdan olib установка qilib beraveramiz, do'stlar. Bizda darvozalarimizni o'sha eng full variantlari o'sha 450 ming so'mdan boshlab, 450 ming so'm. Bizda hozir 450 ming so'mlik yo'q. 450 ming so'mdan boshlab bag'i darvozalar 2 million, 2,5 milliongacha выбор i bor. Kvadrat metri katalogimiz bor. Kimga agar boshqa выбор lar kerak bo'lsa, aloqa chiqsalaring, 300 dan ortiq turi bor darvozalarimiz, kataloglarni tashlab beramiz, do'stlar. Xo'p, manzillarga keladigan bo'lsa, bizning manzillar Namangan viloyati 3 tuman Jidakapa qishlog'ida joylashgan. Xo'p, ish joyimiz shu joyda, seximiz ham mana shu o'zimizni yonimizda joylashgan sex, shuni past tomonimiz sex, bu joyimiz reklama joy. Yo'lni bo'yida, Namangan Andijon trassani yo'lida, xudo xolasa, aloqa chiqaverasizlar. Shu joyda o'ziga kelib заказ beraman desang, lokatsiya tashlab beraman, kelib shu joyda o'zida ham заказ berishlari mumkin, do'stlar. Yo, bo'ldi, biz sizga ishondik. Keling, o'lchab keting deydigan bo'lsangiz, o'zlaring aloqaga chiqib, lokatsiya tashlab berasizlar, borib o'zimiz o'lchamlarni olib boramiz, olamiz, olib borib установка largacha o'zimiz qilib beramiz. Darvozalarimiz o'sha штамповка, печать darvozalarimiz vodiy bo'ylab доставка, установка si bor albatta. Qo'l mehnat, ручной работа lar 12 ta viloyati bo'ylab доставка si бесплатно, xudo xohlasa. Aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Yoqqan bo'lsa, albatta bittadan layk tirs tirs ayamaysizlar. Muntazam ish jarayonimizni kuzatib borishlaring uchun albatta layk tugmachasini bosib qo'ysalaring, birinchilardan bo'lib kuzatib borasizlar. Do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.